allohning qadari muqarrardir ha taqdimotim ham deyarli tayyor bo'ldi endi faqat dadamning navbatchilikdagi suratini qo'ysam yetarli voy zo'rku shifa Men ham deyarli tayyor bo'lib qoldi Inshaalloh dadam ham sinfimizga ko'rgani keladi shunda men doskaga chiqib uning ish haqida hammaga gapirib beraman o't o'chiruvchilar haqida vvi voh juda qiziq bo'ladi abdul menga qaranglar bir kuni dadam meni jarrohlik xonasiga olib kirgan ha kirishingga ruxsat berishganmi albatta xona bo'shligida hech kim yo'qligida kirganmizda ha juda qiziq bo'lsa kerak a men ham taqdimotga tayyorgarlik ko'ryapman. Hmm. lekin qanday qilsam ekan ah dadam meni ishxonasiga olib boradi eh lekin dadamni ishxonasiga hech qachon bormaganmanku ha hmm. nima deb yozsam ekan a akajon ah. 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 ovqat pishdi yuring nima qilyapsiz aka hamma yerda qog'ozlar axir bu isrofku hmm. <laughs> kechir ra dadam meni har doim ishxonasiga olib boradi a dadam sizni qachon ishxonasiga olib borgan men olmadim. i sen bularni o'qima ra ha aka ichigizdan to'qiyapsiza ha u yerga bormaganman ra shunchaki dadam haqida nima yozishni bilmay boshim qotib qoldi, da, ra yo tovba akajon dadamni qayerda ishlashini bilmaysizmi <laughs> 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 Uf. esingizdami dadam bizga raketa o'yinchoqlarini yasashni aytgandi ha esladim ra esladim demak bir kuni yelparrak buzilib qolgani uchun juda isib ketgandik ha keyin uni dadam tuzatib bergandi keyin birdan yelparrak ham ishlab ketgandi vush <laughs> ha buni ham esladim xo'sh mm -hmm. <laughs> dadam qayerda ishlaydi yo tovba haliyam hech narsani tushunmadingizmi dadamning ish joyi odamlarga yordam beradigan joyda e opqacha ara. suhbatingiz qiziyaptimi Oyjon, darvoqe uyga vazifalaringizni bajarib oldingizmi? yo'q hali oyijon akam ham bosh qotirib o'tiribdi dadam haqida nima deyishni bilmayapman Oyjon. oyijon mm -hmm. nega dadam bizdan uzoqda ishlaydi qodarulloh va masha a fa ala ma'nosi bu allohning qadari va allohning qadari muqarrardir degan oh. lekin oyijon nima uchun dadam zobitmi yoki masalan o'qituvchi bo'lmagan ha oyijon agar dadamni ishxonasi yaqinroq bo'lganda har kuni u yerga borardik o'shanda juda zo'r bo'lardida nussa rara biz yaxshi deb bilgan ish alloh nazdida aksi bo'lishi mumkin o oh. agar alloh dadangizni olisda ishlashini taqdiriga bitgan bo'lsa demak bu biz uchun ham yaxshi deganidir mm -hmm. mm -hmm. lekin dadangiz olisda bo'lishiga qaramay biz uchun har kuni alohida vaqt ajratadi ya'ni dadangiz bizni juda yaxshi ko'rgani va sog'ingani uchun ham shunday qiladi tushundingmi rara nussa ha ana aytdimku dadam boshqalarga yordam beradigan joyda ishlaydi deb to'g'rimi mm -hmm. oyijon to'g'ri mm -hmm. hmm. lekin dadam hazilkash <laughs> nuqul men bilan hazillashadi ha shuning uh uchun ham hamma seni dadangga o'xshatadida quyoshchon ha juda o'xshaydi voy voy <laughs> assalomu alaykum dada dadajon dada, ya dada yaxshi yuribsizmi alhamdulillah uyga vazifani qilayotgandim alloh subhanahu va taolo siz uchun nima afzalligini yaxshiroq bilguvchidir uning irodasiga monelik qilmang dadam ana shunday joyda ishlaydi men dadam bilan faxrlanaman garchi olisda bo'lsalar ham biz doim mana bu yerda birgamiz ushbu multfilm porloq media buyurtmasiga ko'ra registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi e'tiboringiz uchun rahmat